Bu shaddod qiz 1969-yil 27-sentyabrda tug'ilgan. Onasi 12 yoshda vafot etgani bois uy yumushlari uning zimmasiga tushadi. Oila ishlari bilan band bo'lishiga qaramay, maktabda a'lo baholarga o'qigan. 10-chi sinfni tamomlagach, onasining vafotidan ta'sirlanib, shifokor bo'laman deb o'z oldiga maqsad qo'yadi. Istagi sari odimlab, poytaxtdagi Oxun Boboyev nomidagi tibbiyot texnikumiga hujjat topshirib, imtihonda kimyo fanidan o'ta olmay, hafsalasi pir bo'lib, Chirchiq transformator zavodining bolalar bog'chasiga tarbiyachi bo'lib ishga kiradi. Bir yildan so'ng yaxshi ishlagani uchun bog'cha mudirasi Toshkent Davlat Pedagogika Universitetiga kirishni tavsiya etadi. Biroq imtihondan yana o'ta olmaydi. Shunda katta opasi qo'shiq kuylashni yaxshi ko'rasan-ku, madaniyat texnikumiga hujjat topshir deb qoladi. Imtihondan a'lo baholarga o'tib, ma'lum bir vaqt Ergash Musafayevning teatr studiyasida ishlay boshlaydi. Undan so'ng esa Gulyor folklor etnografik xalq ansamblida faoliyat yuritadi va san'at sohasida o'zini qulay his qilgan uchun 1991-yil Toshkent Davlat Madaniyat institutining sirtqi bo'limiga o'qishga kiradi. Diplom spektaklida Nodira Begim rolini o'ynaganini ko'rgan domlalari "Sening joying teatrda" deyishadi. Shu bilan 1994-yil Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqali teatrining xoriga ishga kiradi. O'ziga xos qiyofaga ega aktrisa tezda kinorejissyorlar e'tiboriga tushadi. 1997-yil Charxpalak teleserialidagi Lola Maryam obrazi unga katta shuhrat olib keladi. Shundan so'ng ko'pgina filmlarda suratga tushib, birin-ketin takrorlanmas obrazlar yarata boshlaydi. Chayon gul, Zabarjat, Oydinoy, Sog'inch sohili shular jumlasidandir. Serqirra ijodkor davlat va xususiy filmlarda ham ikkinchi rejissyor sifatida faoliyat yuritgan. Omadli aktrisa O'zbek kino agentligi huzurida tashkil etilgan Kinoaktyor teatr studiyasining Tomari spektaklida bosh rolni ijro etgan. Iste'dodli aktrisa 2016-yilning eng yaxshi kinoaktrisasi deb e'tirof etilgan. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni mahoratli aktrisa Elmira Rahimjonova. Elmira opa, e'tibor berdimki, intervyu berishga odatlanmagan ekansiz. Ommaviy axborot vositalarida esa sanoqligina intervyularingiz chop etilgan. Talk-show'larda esa umuman qatnashmaysiz. Bu nima bilan bog'liq? PR'ni, ya'ni o'zingizni reklama qilishni yoqtirmaysizmi yoki ijodingizni u qadar qiziqarli deb hisoblamaysizmi? Yo'q, talk-show'larda chiqaman, ba'zi birlar iltimos qilishadi, lekin men yoqtirmagan, to'g'risini aytsam. Tomoshabinlar sizdan har doim bir yangi narsani kutadi, bir kutilmagan narsani kutadi, o'shaning uchun men intervyuni berishimni ham sababi va siz intervyuni berayotganingizda sarhisob qiladigan narsalaringizni bir hisoblab o'tasiz-da, hisobot berasiz xalq oldida. O'shaning uchun u gaplar bo'lmagani uchun ham menga qizig'i yo'q. Lekin siz tajribali aktrisasiz. Yo'q, hali tajribali bo'lganim bilan, lekin baribir ham tomoshabinga yangilik bo'la oladigan narsa qilganim yo'q-da. Tomoshabinga mana shuni ko'rsangiz, bu qanaqadir bir boshqa bir dunyoga kirasiz yoki boshqa bir ma'naviy o'zi qolasiz bu filmdan, bu spektakldan deydigan darajada emasdi. O'zimga talabchanligim shuda, to'g'risini aytsam, tomoshabinga baribir siz o'sha emas, boshqa bir taraflaringiz bilan namoyon bo'lishingiz kerak. O'sha narsani hisobga olgan holda kamroq intervyu berishga harakat qilaman. Kamtarligingizning sababi professional aktrisa ekanligingizda deb o'ylayman. U qadar ko'p filmlarda suratga tushmagan bo'lsangiz-da, lekin rollaringizni esda qoladigan darajada ijro etgansiz. Va shunday rollaringizdan biri Charxpalak teleserialidagi Lola Maryam obrazi. Aytgancha, sizdek jiddiy, bachkanalikdan yiroqda yuradigan aktrisaga nima sababdan bunday rol taklif etildi? Yo'q, men juda jiddiy emasman. O'zi aslida men bachkana ham deya olmayman, to'g'risini aytsam. Men ochiq gaplashadigan ayollar turiga kiraman. Ochiqdan ochiq shartdakiroqman. O'zgina shunaqa o'zi aslida u Charxpalakda ishlagan vaqtimda ham shunaqa edim, lekin borgan sari yoshingiz og'ir, bosiq,
ciddi bo'lib borasiz. Bu hayot tarzi, hayot talab qiladi bu narsani. Bunday obrazni yaratish ham oson bo'lmagan bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. 20 yil bo'ldi. Qanday qiyinchiliklarga duch kelgansiz? Endi bu juda 20 yil oldingi voqea, ba'zan o'tmishga qaytish ham ba'zan bir nima deydi, og'ir keladi odamga, chunki 20 yil bir zumda o'tib ketdi, xuddi kecha bo'lgandek. Voqealar, chunki bu filmda ijod qilgan ijodkorlarning ko'pchiligi yo'q. Endi baribir birinchi rolingizda mas'uliyat katta bo'ladi. Bajara olamanmi, yo'qmi, olisharmikin degan gumonlar bilan borasiz, o'ylaysiz, qilasiz. Yoqarmikin mani olisharmikin, agar olishsa men bu ishni uddasidan chiqarmikinman deb juda ko'p fikr o'tadi xayolingizdan. Masalan, men ssenariyni o'qiganimda epizod deb o'ylaganman. Kichkina lo'li qiz vokzalda ergashadi. Balki keyinchalik yo'q bo'lib ketadi. Endi bir epizod bo'lsa deganimda, chunki bizaga to'liq bermaganda birinchi borganimizda. Menga o'sha qaysidir bo'limini bergan. Ha, bo'ldi, epizod ekan, mayli deb tayyorgarlik ko'rganmiz. Qaytarib yotlab kelib, o'sha rahmatli Shavkat aka Junaydullayev aytganlar o'tgandan keyin aytgandilarki, o'sha qizni lo'llarni hayotini, tarixini o'rganasan, ularni yashash tarzini o'rganasan. Men seni mashina, Jigulisi mashinasi bo'lardi. Shimoliy vokzal tarafta, agar eslasangiz, lo'llarni chodirlari bo'lardi. Endi hozir o'tlar o'zgarib ketdi. Ana shu yerga olib borganlar ertalab soat 8 da aytganlarki, har kun ertalab shu yerga kelasanda 3 kun bu yerga, 3 kun Chorsuga borib, yaxshilab kuzatasan, lekin soat 9 ga ishga yetib borasan dedilar. Endi bizlar u paytlar endi ustoz nima desa shu mas'uliyatni sezganmiz, yetalib oltin turib olib borib, o'sha mahallalarga borib lo'llarni kuzatib, ularni gapirishlari, xarakteri, ularni kuzatganmiz. Bizani kimdir o'ylagan, balki meni o'ylagandir, bu qizi qiladigan ishi yo'qmi, boshqa shu yerda o'tiradi. Ko'p sarguzashtlar bo'lgan, qiyinchilik bo'lgan. Men 8 oy o'sha tilni o'zgartirishda kuzatuvlar, o'sha 8 oy o'sha tilda gaplashishimni talab qilgan rejissor. Buncha qiyshanglading. Hay, nima qildi? Xudangiz oxe. Teleserialga qaytadigan bo'lsak, u efirga uzatilganidan so'ng qanday fikr mulohazalar bo'lgan? Film 1997-yillarda tayyorgarlik boshlangan bo'lsa, 1998-yilda 5-sentyabrga efirga ketganlar. Shunda Karim aka Mirhodiyev yozladi, bizlar filmga ovozlashtirish ishlarini olib borayotganimizda Karim aka o'shanda aytdi, mana film ham bitib qoldi, serial ham Elmira. Mana ko'rasan, ertaga 5-sentyabrda efirga ketadi, sen bir uxlaysan-da, keyin yulduz bo'lib tug'alasan, ana shunda his qilasan haqiqiy mashhurlik nimaligini. Deganda, qo'ysangchi, Karim aka, qatta men mashhur bo'laman. Tam yo, men aytyapman senga dedilar. Keyin shu bilan film chiqdi. Mana shu charxpalayda chiqqanimdan keyin juda ko'p odam tanidi, ayniqsa ijodkorlar ichida. Shunaqa qiz bor ekanmi? Buni kinochilar tilida aytgandek, faktura yuzasidan qiziq u qiz, boshqacha bir yuz tuzilishi, qiliqlari, umuman bu boshqacha bir yangilik deyishgan o'sha kino tanqidchilar. Sharqpalak teleserialdan so'ng takliflar yomg'iri ostida qolganman deb aytgansiz. Takliflarni saralash qiyin bo'lganmi deyman? Yo, men saralamayman, lekin menga o'zi aslida meni faktoramga rejissyorlar rol berishi juda qiyin. Meni u lo'li xarakterimdan kelib chiqqan holda rol berishga harakat qilishadi, lekin men hammasini qabul qilmaganman. Va shundan so'ng Chayongul filmi ham sizga juda katta muvaffaqiyat olib keladi va ushbu film uchun eng kuchli ayol obrazi nominatsiyasida g'oliblikni qo'lga kiritasiz, to'g'rimi? Aslida Xurshid Do'stmuhammadni bu asari Hayguli Gulshod qissasi asari asosida kino ssenariy qilingan. Uni o'qiganingizdan keyin tabiiyki qanaqadir bir qattiq bir istirobga tushasiz, chunki ayol kishini o'tda taqdiri juda yaxshi yoritilgan. Asar o'zi kuchli yozilgan. Insonlarning hayoti to'g'risida, masalan,
o'sha singlisini, oilasini, onasiga ham o'zini turmush o'rtog'idan ko'ngli to'lmagan, sevgiga muhtoj bir. Buxoroda o'tkazilgan o'sha O'rta Osiyo kino festivali bo'lardi u paytlari. 2000-2001 yillar. Men o'sha eng kuchli va eng hissiyotli ayol obrazini yaratganim uchun menga Shuhrat Abbasov shaxsan o'zlari Shuhrat Salihovich berganlar. Bu men uchun eng katta mukofot. Ba'zi bir filmlar aktyorga mashhurlik, shon-shuhrat, moddiy mablag' olib kelsa, ba'zi birlari dunyo kezdirar ekan. Zabarjat filmi orqali siz xalqaro kinofestivallarga ham chiqishga muvaffaq bo'ldingiz. Xo'sh, chet el auditoriyasi ushbu filmni qanday qabul qildi? Qanday fikrlar bildirildi? Meni chaqirishdi-da vazirlikka, aytishdiki, Zabarjatni Moskvada festival bo'layotgan ekan. Şu festivalga bir vardı. Shunga borishing kerak. Lekin rejissyor bora olmaydi. Hozir syomkalari bor, rejissyor dedi. Seni jo'natamiz biz dedi. Keyin borganman, birinchi martasida o'zim borganman. Bitta o'zim. Meni u yerda rus ayoli kutib olgan. Juda yaxshi bir 70larga kirgan Kurdina degan ayol. Kinoteatrda bir 6 kunmi, 7 kun afishalar osib, o'zbekski film yozilgan afishalar ham bordi Zabarjat. Endi uni ko'rganingizda baribir xohlaysizmi yo'qmi g'urur his qilasiz. Lekin tomoshabinlar yaxshi qabul qilgan. Oxirida yopilishida meni sahnaga chaqirishgan, diplomlarini berishgan. Yarim yilga bormay yana chaqirishdi. Aytdiki, o'sha qiz kelib ketsin. Yana Moskvaga. Yana Moskvaga, Podmoskovyada juda katta forum bo'ladi deyshti. 45 ta mamlakatdan filmlar keladi, filmlar namoyishi bo'ladi. Shular qatorida O'zbekistondan Zabarjat filmi kelsin dedi. Aytdim, shuncha film bor, meni Zabarjatsam, yo seni so'rashyapti dedi, yoqtirib qolishibdi seni deyshti. Keyin aytdim, men bu safar bir o'zim bormayman, chunki men bir o'zim hech narsa deya olmadim, sahnaga chiqdim, gapira olmadim, hayajonlandim. Shuncha kinorejissyorlar u yerda endi Rossiya kinematografiyasini rivojlantirgan, masalan, o'sha Nikita Mixalkov o'sha Gabaruxinlarni ko'rdim. O'sha Bezrukovlar hamma kelgan endi odam ko'pdi, men bitta o'zim. Ikkinchi safargisida meni Erkin Azam bilan yubordilar. O'sha asar yozgan inson. Podmoskovyada Beryozovye Rosha degan joy bor. U yerda filmlar saqlanadigan yer bor. Juda katta bino qurilgan. Bizni birinchi borgan kunimiz o'sha joylarni sayohat qildirishdi, ko'rsatishdi. Mana bu yerda saqlanadi filmlar. O'zbekistondan, mana bu yerda O'zbekistonni filmlari saqlanadi. Juda ham ko'p filmlarimiz. Erkin aka bilan har bittasini bitta-bitta ko'rib faxrlandik. Bizani filmlarimiz arxivda shunaqa yaxshi bir sharoitda saqlanib qolganidan juda ham. Keyin menga aytishdiki, "Seni ham filmingni mana shu yerda saqlaymiz" deyshdi. Endi bu boshqacha his tuyg'uda. Nahotki men o'sha kinoda o'ynadim, mayli. Xatosi ko'p, men o filmni juda ko'p tanqid qilganman, ko'nglim to'lmagan, lekin bir tarafdan xursand bo'ldim. Film har holda bu yerda saqlanar ekan, qanday yaxshi. Demak, meni bir 100 yildan keyin mana shu kinoim ko'rib shunaqa ayol bo'lgan ekan deb eslab qo'ysa, Xudoga ming qatla shukr. U filmni o'sha 45 ta davlatni 55 ta tanqidchi ko'rishgandan keyin Anisimov degan rus tanqidchisi turib filmni ko'rganlaridan keyin aytdilarki, "Meni chiqarib qo'ydilar, bu qiz o'ynagan dedi, bu yozgan dedi, Erkin akani ko'rsatdilar sami?" yozgan yozuvchi dedi. Men shu film haqida bitta narsa aytmoqchiman dedi. Film ba'zi bir kamchiliklarga ega. Lekin film bitta narsa to'g'risida. Umid to'g'risida. O'sha filmdagi qiz baxtsizdir. Turmushdagi hayot kamchiliklari, oiladagi ba'zi bir kamchiliklar, yana uni o'ziga yarasha bir oldiga qo'ygan maqsadlari bor. Men hayron qolganim, o'sha qiz hayotda bu to'siqlar kelayotganda sinmagani, ruhan sinmagani, hayotga yana umid bilan qarashi. Xayolidagi sevgisi javobsiz qolgan taqdirda ham hayotga umid bilan yana yashab ketishiga undagi kuch irodasiga tan beraman dedi. Buni bera olgan aktrisa dedi. Keyin meni o'sha yerda aytishdi, bu o'zbekski Anna Manyani deyishdi. Xabarim bor, san'atkorlar oilasida tug'ilmagansiz va san'at yo'lini tanlaganingizda otangiz
Bizdan artist chiqmagan deb sizni biroz qo'yganlar, lekin o'qishingizga to'sqinlik ko'rsatmaganlar. Afsuski, hozirgi kunda otangiz hayot emaslar, lekin vaqt o'tib sizning ijoddagi muvaffaqiyatlaringizni kuzatib, ayol kishi bo'lib shu darajaga erishganligingizning guvohi bo'lib fikrlari o'zgargan edimi? Bizning oilamizda bitta narsa borki, sen kim bo'lishingdan qat'iy nazar seni tutgan lavozimingiz, o'tirgan mansabingiz kim bo'lishidan qat'iy nazar, avvalambor inson bo'lishing kerak. Shuning uchun men oilada oddiy qiz edim, xolos dadam. Oddiy yaxshi ko'rgan qiz edim. Dadam rahmatli aytdilarki, men ishingni ham gapirmayman, lekin ayol sifatida, ikkita farzandni ona sifatida seni men yaxshi ko'raman dedilar. Chunki biz otam bilan yoshligimdan bir gap aytsa, ikkita gap qaytarib Salma Ahmad'dan aroqdim. O'zimni aytganimni qiladigan naqa odatim bor edi. Lekin dadam meni yaxshi ko'rishlarini sen o'ylaysan, men hech qaysi birlarni yaxshi ko'rmayman. Men yaxshi ko'raman seni. O'ylab mana hozir yotibman-u, lekin seni o'ylayman. Ikkita bolangni sen bunaqa qilib ishlab, ertalab ketib, kechqurun kelib qanaqa qilib boqasan? Dirdilar. Bunaqa yurishingda, hali o'g'lingda yurasan, hali bu o'g'lingda yurasan. Oylab, yillab syomkalarga ketasan, o'g'lingni yetaklab yurasan, qizingni yetaklab, bularni qanaqa qilib katta qilasan deganlar. Eng oxirgi menga bergan savollari shu bo'ldi. Xavotir oldilar. Uyimizdagilarga aytdilar, bu Ilmirani tili yomon, lekin qahri ham bor, mehri ham bor, jasorati ham bor, dedilar. 2016-yilning eng yaxshi kinoaktrisasi deb e'tirof etilganingizda yaqinlaringiz sizdan-da ko'proq xursand bo'lishgan bo'lsa ajab emas. Butun bir qishlog'im yig'laganiga men hayron bo'ldim. Meni bilgan odamlar hammasi yig'ladi. Men bu narsani masalan kutganim ham yo'q edi mukofotni. Bilmayman, balki bizning tarbiyamiz shunaqadir. Yillar mobaynida masalan ishlasak, men o'zim uchun ishladim. Kasbimga bo'lgan mahoratim, o'sha kasbimni qanchalik bilishim men o'zimga kerak. Endi esa yilning eng yaxshi kino aktrisasi nominatsiyasi g'olibini aniqlaymiz. Marhamat. Rahimjonova Ilmira. Ilmira Rahimjonova. G'alaba muborak bo'lsin deyman. Yana bir bor tabriklaymiz. Ilmira Rahimjonovaning ko'plab rollari tomoshabinlar yodiga albatta muhrlangan tarixiy filmlardagi ijrosi ham tahsinga loyiq. Albatta, ularni olqishlaymiz. E'tibor berdimki, aktyorlik faoliyatingizda juda ham ko'p uzilishlar bo'lgan va shu sababli siz san'atning turli xil yo'nalishlarida ijod qilgansiz. Ma'lum bir vaqt televiziyada boshlovchilik ham qilgansiz. Xonandalarning kliplarida suratga ham tushgansiz. Demak, o'sha payt PR-ga munosabatingiz yaxshi bo'lgan ekan. Endi bizning paytimizda PR degan so'z o'zi yo'q edi. Bundan olib qaraganda bizda tasavvurimiz ham yo'q edi u narsada. Menda shaxsan oddiy misol keltiraman sizga. Mana hozir ham ma'qulda telefon bor, lekin biz u paytda telefon degan narsani unga qiziqmaganmiz. Menda ham bo'lsin demaganmiz. Vaqtim ham bo'lmagan, menda ham bo'lsin, shunga pul yig'ayman, unga vaqtim bo'lmagan. Masalan, bizlar kunduzi tijorat filmlarida syomkalarda bo'lsak, kechasi montajda o'tirardik. Dublyajga harakat qilardik. Yana buning orasida teatrga borib ishlab kelamiz. Lekin menimcha eng katta orzuingiz va maqsadingiz bu farzand ko'rish bo'lgan va ijod faoliyatingiz qaysidir ma'noda yomon xayollardan, tushkunlik kayfiyatidan o'zingizni biroz chalg'itish vositasi bo'lgan bo'lsa ham ajab emas. Shu sababli bo'lsa kerak, ba'zi bir aktrisalarga o'xshab, ambitsiyalaringiz u qadar ko'zga tashlanmaydi. Boriga baraka deb yashayverasiz, to'g'rimi? Menga aytishadi, hayotdan orqada qolgandirsan deyishadi. Balki qolgandirman, lekin menga shu o'zimni yashash tarzim, dunyo qarashim, oilamni deyishim, erim, uni fikrlari men uchun asosiysi shu. Aytgancha barakasini bersin filmida ham siz qishloq ayolining obrazini gavdalantirgansiz. Bu muhit, qishloq hayoti sizga bolalikdan yaqin bo'lganligi uchunmi deyman? Yo'q, uning uchun emas. Xarakter jihatdan. Xotini eridan kuyinchakroq bo'lgani uchun, oilasini ko'proq o'ylagani uchun
Mende shu xarakter bor. Aytingchi, hozir ham bemonlar sigir sog'ish, non yopish sizga qiyinchilik chiqib ketmaydimi? Yo, lekin sen uyga borib, masalan, qishloqda hozir endi ilgarigidagi sigirlar boqilmayapti-da. Lekin qishloqqa borganimizda tandir bor. Harakat qilsang bo'ladi. Yana bir marta qo'l o'rgatsa, eplashishsa ish ko'z qo'rqoq bo'lishi mumkin, lekin qo'l botir. İşten korksayız, hiç insanı eple olmayısız. Nafaqaga çıkkanımızdan keyin albatta qishloqqa ketamiz. Tinchroq joyga. Yoshingiz katta bo'lgandan keyin albatta bir qishloqqa ketib, o'sha joyda o'zingiz bir men bir kallam hayolimda bor bu narsalar. Yerdan beray. Varsın ey. Jaqqoni qichayotgan bo'lsa, erkak kishiga yarashadigan ish qilsin. Oila va farzandlar siz uchun ijoddan ham muhim ekanligini anglab turibmiz va siz askarning rafiqasi kabi boshqa shaharga, hattoki boshqa mamlakatga ham borishga doim tayyor turasiz va turmush o'rtog'ingizning ish faoliyatlari sababli ma'lum bir vaqt Gruziyaning Batumi shahrida yashagansiz va ushbu mamlakat bilan sizni iliq taassurotlar bog'laydi, to'g'rimi? Qarasam, ularning turmush tarzi xuddi o'zimizga o'xshab ketadi. Ayollarini dunyo qarashi, erkaklarini oiladagi o'rni xuddi shu o'zimizga o'xshaydi. Gruziya filmlarini biz kichkinaligimizda televizorlarda ko'rardik. Urushga ketgan ota uzumiz orni buzadi. Rostdan ham gruzinlar shunaqami-kin deb qiziqardim. Bu mamlakat mening dunyo qarashimni, hayotga munosabatimni o'zgartirdi deb aytgansiz. Nimani nazarda tutgansiz? Qizim kasal bo'lib qoldi. Doktor qidirdik. Juda ko'p bolnitsalar u yerda pulli, xususiy. Birisi aytdiki, men ola olmayman, odamim ko'p dedi. Keyin bizlarga o'sha Usmon odam aytdiki, o'shunaqa Oyisha tinmay kasal bo'ldi, nima qilamiz? Men sizlarga bitta doktor topib beraman dedi. Uyga borasizlar u ayolni dedi. Keyin erim bilan mashinada bordik, qidirib bordik. Yoshi kattaroq bir ayol ruscha gapirdi. Birinchi ruscha gapirgan ayolni ko'rishim. Qayerdan san dedi, O'zbekistondanman, Toshkentdanman desa. O deb qoldi. Men Toshkentda 15 yil ishlaganman dedi. Qayerda ishlagansiz dedim, Sanpida ishlaganman. Men Tashmini bitirib, Sanpida ishda qolganman. Meni ota-onam bu yoqda bo'lgani uchun majbur bo'lgan ekan qaytish. Lekin 15 yil ishlaganman Sanpida dedilar. Ular xuddi bizlarga o'xshab Navruz bayramida bayram qilishadi. Ular bizlar sumalak qilsak ular uzumdan qilishadi. Xuddi sumalakka o'xshagan. Mana shunaqa bayramlarida ham bo'ldim. U dast ko'katlardan o'sha pishiriqlar qilishadi. Navruz bayramlarini ham qildik o'tdi. Bir Gruziya menga bir boshqacha bir dunyo. Qo'shnilarim juda yaxshi insonlar edi hammasi. Bitta hovlida yig'lardik. Bu italyanski dvorik deyishardi. Bitta shunaqa qurilgan, shunaqa usulda qolgan eski uylar, o'sha hovlida stollarni na qilib, men ularga osh qilib, somsalar qilib berib, shunaqa men Gruziyada masalan 1 yil yashagan bo'lsam, men hali-haligacha Maya degan opa xonim telefon qilib, men Toshkentga mandarin olaman deb haligacha aytadi. Lekin gruzin taomlari, chaxaxbili, xachapurilarni ham o'rganib oldingizmi? Bolalarim yaxshi ko'radi. Juda ham yaxshi ko'radi. Eng sevimli taomlari ajoyib bulan taomlar. Xuddi o'zimizga o'xshab ketadi-yu, sal boshqacharoq. Men Gruziyadan qaytib kelayotganimda
Gruziyada materiallar sotadigan magazin bor. Matolar sotadigan. O'sha yerga kirdimda bir 10 xil material oldim. Meni qo'shnim aytdiki, "Men seni bir gruzin tikuvchisiga olib boraman. Bir gruzin tikuvchisini ham ko'ylaklarini kiyib ko'rgin" dedi. U ayol aytdiki, "Qayerdansan?" dedi. "O'zbekistondan." "Sizda atlas bormi?" dedi. "Men atlasimizni borligini bilasizmi?" dedim. "Ha." 75-80 yillarda Suxumi sanatoriyasiga O'zbekistondan juda ko'p dam oluvchilar kelardi. U ayol o'sha yerda ishlagan ekan. Meni dedi, o'sha yerda tanishganman, tanishlar orttirganman. O'shanda ayollar atlas ko'ynak kiyib kelardi. Men tikuvchilik bilganim uchun uni dedi, gulini guliga tushirish kerak ekan. Men birinchi ko'rganimda tushunmaganman, qanaqa buni yo'lini yo'liga tushirish mumkin. Deganda shu kiyib kelgan ayollar aytibdi, shu tekstilni institutda ishlagan ekan-da u ayol, kiyib borgan ayol. Bizani tekstil institutdami, o'qigan ekanmi institutda. Men uni yaxshi eslab qololmayman, lekin o'shani ustida kiyib kelgan atlas ko'ynagini haligacha eslayman. Keyingi safar dam olgani kelganimda men senga bir tub olib kelib beraman degan deydi. Keyingi safar deydi, o'zi kelmay deydi, eri kelganda deydi, menga olib kelib bergan deydi. Men shuni deydi, guli-guliga tushirib deydi, tika olmadim deydi. Aktrisa bo'lmaganingizda qaysi kasb egasi bo'lar edingiz? Shifokor. Kimlarga havas bilan qaraysiz? Ziyoli insonlarga havasim keladi. Ayol kishini nima go'zallashtirishi mumkin? Masalan, erkak kishini ham kiyinishiga qarab aytishadi, ayoli rosa yaxshi qaragan ekan eriga deyishadi. Bilmayman, ayol kishining ham go'zalligi erini sevgisi deb o'ylayman. Oila a'zolaringiz siz tayyorlagan qaysi taomni xush ko'radi? Ajabsandan. Siz uchun mashhurlik, shon-shuhrat bu nima? Bu o'tkuvchi narsa. Men uchun. Hayotdagi shioringiz. Sabrli, sabrli, yana sabrli bo' deyman. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni mahoratli aktrisa Elmira Rahimjonova. Endilikda siz farzandlaringiz bilan ham tez-tez sayohatga chiqib turasiz va bu uchun vaqt ham, mablag' ham ayamayman deb aytdingiz, to'g'rimi? To'g'ri, men erim bor bo'lsin. Erim bitta narsaga xursand bo'lar, erim aytadiki, "Seni bitta yaxshi odatingni yaxshi ko'raman" deydi. "Mendan qimmatbaho narsa so'ramaysan, lekin men bu yil albatta sayohatga chiqishim kerak" deysan, "O'shaning uchun pulni faqat shunga sarflagin" deb aytasan deydi. Farzandlarimga nima qilib bera olaman, yangi bir narsa ko'rsataman, albatta ko'rish kerak deyman. Dunyo qarashi o'zgaradi, dunyoga bo'lgan munosabati ham o'zgaradi, insonlarga bo'lgan munosabati ham o'zgaradi. Menimcha siz nafaqat baxtli ayol, mehribon ona, balki omadli aktrisasiz deb o'ylayman. Chunki aksariyat aktrisalarining orzusi bo'lmish tarixiy personajni ham ijro etish sizga nasib etgan. Ayting-chi, bu omadmi yoki mahoratingiz natijasi? Bu ham bir Xudoyimning menga bergan bir marhamati deb bilaman, to'g'risini aytsam. Farhod aka Xudoyberdiyev menga telefon qilib qoldi. 2015 yil oxiri, 2015 yil boshi. Mahallada yuruvdim o'zimizning qishloqda. Aytdiki, "Elmira dedi, sizni dedi chaqirishyapti" dedi. "Nimaga chaqirishyapti" desam, "Kinoaktyor teatr studiyasi tashkil qilinibdi" dedi, "tiklashibdi" dedi. "Otabek Musayev tiklabdilar" dedi. "Unga Sayfiddin Meliyev degan rejissyor yigitimiz kelgan" dedi. "Ana shu yigitimiz" dedi. "Yavdat Ilyasovning Olachipor ajal degan romani asosida sahnalashtirmoqchi, Tumarisa" dedi. Bir seskanib tushdim, Tumarisa qanday qo'rqmay shu paytda. Kim ekan bu yuragi yutib Tumarisa sahnalashtiraman degan odam? Aslida men aktyorni tanirdim bundoq olib qaraganda, lekin biz hech ko'rishmaganimiz, gaplashmaganimiz uchun men tez yetib keldim, lekin meni agar qiziqtirgan narsa bo'lsa, Feruza, xohlagan ishimni qilayotgan joyimni tashlaymanda kelaman. Shunaqa odatim bor. Bu arziydi. Umring ketganiga ham, vaqting ketganiga ham, sog'lig'ing ketganiga ham arziydi. Ko'p tomoshabin ko'ra olmadi. Lekin
viloyatlarga chiqib o'ynadi. Juda ko'p aktrisalar to'g'ri orzu qilgan, masalan, men ham tasodifan balki bir yerlarda aytgandirman, lekin men hech ham o'ylamagandimki, men o'sha ayolni masalan Tomarisi o'sha ruhiyatiga kirib, o'sha ayolni o'sha davr ruhiyatiga kirish baxti menga nasib qiladi. Lekin bilasizmi, tarixiy narsani o'ynayman deb 40 yillab, 50 yillab teatrlarda ishlagan aktrisalar ham kelib, masalan, aytishdiki, Elmira, sendan kutmovdik deyishdi. Masalan, Malika opam ijro qilganlar Ibrohimova. Bizlar student edik, u paytlar borib ko'rardik, havas qilardik. O'z talqinlari bor, o'z yo'nalishlari bor. Menikini masalan, balki yovvoyligim bor, balki shu taraflama yutgandi. Lekin hamma tomonini ochib bera olmadim u ayolni. O'zi aslida balki u ayol yovvoy, masalan, o'sha yerda so'z bor. Bu yovvoy saklar itga o'xshab yashaydi deydi, yovvoy saklar. Bular lekin o'ziga yarasha bir jozibasi bor ayoldir. Bekordan bekorga Eron podshosi Kir shuncha davlati bor. Eng dunyoni eng boy podsholardan biri masalan aytadiku, men unga uylanishim kerak deydi. Balki u taraflarini ochib bera olmagandirman, lekin harakat qildim. Lekin ko'pchilikka ma'qul bo'ldi, ko'pchiligi qalbi larzaga keldi.